Hurmatli obunachilar, bu yerda sotilgan variantlar bor, bitta ko'rsatib o'tamiz. Semiz. Hop, 62 500 so'mdan bo'lgan bular. Yo'q, 63 500 so'mdan mana shu ikkovi sotilgan variantlardan. 750 kilo mana olasi chiqqan, 672 kilo mana unisi chiqqan. Shved, Qirg'iziston порода, 63 500 so'mdan sotilgan variantlar bular. Hop, mana bu chekkadagida 62 ming berganmidingiz bunga? 64 ming so'm. 64 ming so'm. Sotildimi o'zi bunda? Yo'q, 150 ming o'tib bersa olaman deb turibdi. 150 ming so'm o'tib berilsa olamiz deb turishdi. Buni bo'ylar 130dan plyus keladigan variantlari. Hop. Mana unisi, hop, 39 milliongami sotildi narigi mana bu. Semental geberit bunisi. Xudo xohlasa, uch chekkadan bozorlarimizni to'liq yoritib beramiz. Mana unisi 64 800 so'm. 64 800 so'mdan mana bu sotilgan variantlardan. Yo'q, sotilmagani bu turibdi 64 800 danga 750 kilo chiqadi bunisi. Semiz lekin.